Nima o'rgatasiz? Kuyov salonga chiqayotgan kuyovlarga raqs bilan chiqishni o'rgataman. Shunaqasi ham chiqqanmi? E, ko'rmadingizmi hali Instagramda trend bo'lib ketdi, qo'shtirib emas ko'rsatib beraman. Siz как будто mana shu yerda kelin salom aytib turgan bo'lasizda, mana kuyov chiqib kelyapti mana yerdan, ketdi. Yigitlarni sardori, kelin qizni xaridori. Salom salom, kelin salom, kuyov yigitga salom. Birorta qizga qaramasdan Bo'ldi, bo'ldi. Meni raqqosaga beradigan qizim yo'q, tushundingizmi? Siz ular raqqosada ustidan kulmay o'zi bir raqqosalik qilganlarida esingizdan chiqib qoldimi to'yda mana. Qarang. Videoni qaydan oldingiz? Organizatorlar tashlab berishdi. Bo'pti, qizimni beraman. Faqat video hech qayerda tarqab ketmasin, xo'pmi? Berasiz a? Jimmy, ketdik sensiz to'y qizimayapti. Ya tavba. Kuyoving raqqos bo'lsa, dardingni kimga aytasan? Qana o'ynadi? O'lib ket, o'lib ket, o'liblar ketgan bitib yurmay, maylimi? Ha, sen yana o'lgin murdashav. Bang.